Reklam Texnodan istalgan bir dana konditsionerni xarid qilib oladilar. Avo. Любой ni. Nenang Sardara. Nima deydi? Skuter подарка. Skuter подарка sini 50, 55, 65 dyuymdagi televizorni xarid qilib oladi. Bir kirmashin beramiz. Kirmoshin подарка. Kirmashin. Ega, Plus yo'q. yanında bir dana духовка si, O, духовка ham bor. духовка, соковыжималка si, O. pichoq to'plami, chayniki. Sizni kanalingizga obuna bo'lib kelsalar, bir dana yanında zo'ridan termizini ham qo'shib beramiz. Bir dana pol avtomat xarid qilib oladilar. Yanında zo'ridan bir dana утюг ini beramiz. Сушилка sini beramiz. Bir chaynikini, barabandan sovg'asini sizni kanalingizga obuna bo'lib kelsalar, bir dana termiz ham qo'shib beramiz. Морозильник olsangizlar ham obunachilar. Bir мясорубка, bir соковыжималка si, kokmari kazani, chayniki, plus super baraban, доставка установка si. Yana katta холодильник larimiz 6 million so'mdan yuqori bo'lgan barcha холодильник larni xarid qilib olasizlar. Qarang, obunachilar. Yana bu yerda духовка, пылесос, соковыжималка si, chayniki, chopperi, кастрюлька si, tefali, limon chayniki, termizi, baring yaxshi pichoq набор i, kasa набор i. Kasasi ham bor. Baraban sovg'asi bor. Baraban ham bor Доставка hali. Установка si bor. Bundan ortiq nima kerak endi sizlar, obunachilar? Obunachilaringiz istalganini oladi. Misol uchun 8 kilolik bo'lsin, 6 kilolik bo'lsin, umuman farqi yo'q. 4,5 millionlik oladimi, 5,5likmi, 6,5likmi? Bir духовка si, пылесос i, соковыжималка si, chayniki, chopperi, kasa to'plami, layk bosib kelsangizlar, pichoq набор i, barabandan sovg'asi bor obunachilaringizga. O, yana baraban ham bor. Hava. Baring yaxshi, sizni kanalingizni aytib kelsanglar, ine. Ko'kmari topa. Ha. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugun 21 iyun. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Dehqon bozoriga keldik. Dehqon bozorining yonida joylashgan O'ktam Texno бытовая texnika magazinida aksiyalar bilan tanishamiz, do'stlar. Bu yerda aksiyalar, скидка lar katta bo'lib turgan ekan. Bir chetdan tanishamiz. Adresga kelsak, adresimiz To'rtko'l tumani Dehqon bozorining прямо yonida joylashgan. Bu yerda главный darvozasiga kirmasdan o'ng tarafda bo'ladi, do'stlar. Mana berun tarafdan kelsangizlar, masjiddan o'tasizlar. Bozorning nesi bor, svetofori. Bozorning svetoforidan o'tgan yerda, shu yerda chap tarafda bo'ladi. Agar Tuproqqal'a tarafdan kelsangizlar, o'ng tarafda bo'ladi, do'stlar. Telefon nomerlari ekranda yoziladi, zvon etib kelaverasizlar. Bu yerda aksiyani zo'ro deydi, do'stlar. Har bir konditsionerga deydi, bir dona skuter подарка deydi. Kelaverasizlar. Zo'r скидка lar bor ekan, bir chetdan tanishamiz, ketdik. Oh, skuterlar zo'rg'a. Bir konditsionerga bir skuter. Gap bo'lishi mumkin emas. Skuterlardan tashqari, do'stlar, boshqa tanlov imkoniyatlaringiz bor ekan, do'stlar. Xohlasangizlar mayda ichida подарка lar bor ekan, xohlasangizlar gaz plita deydi. Ish qilib, kelib ko'rib olaverasizlar. Ketdik. Asadbek, sen uka, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Bilan. Bilan keldingizmi? Xudoga shukr, rahmat. Ishlab yotirmi? Shukr, shukr, shukr. Aksiyalar bilan hormanglar. Rahmat, Katta bor katta bo'ling. aksiyalarni qo'yasizlar-ku. Havo. Skuter qo'yasizlar. Hali hech kim qo'ymagan bunday Xudo narsalarni. Xohlasa, hammasi shu Beruniyning obunachilari, 4 yil Beruniyning shu sizning obunachilaringizga qo'yib beramiz bugun, Xudo xohlasa. Молодец. Assalomu alaykum, Beruniy 24 obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun yana, Xudo xohlasa, Sardaran bilan birgalikda бытовой texnikani bugun portlatamiz. Aksiyaning dedalari bo'ladi. Hali hech kimda bo'lmagan, Sardar. Shuni aytaman, undan hech kim qo'ymadi hali. Ava. Qistanmasdan, astan videoni so'nggacha ko'rasizlar, Xudo xohlasa. Bir yan chetdan tushuntirib boraveramiz. O'ktam Texnoda zo'r-zo'r aksiyalar bo'lyapti. Bugun bir video chiqmanimiz ham siz bilan ko'p vaqtlar bo'libdi, Sardara. Shuni aytaman. Bugun Kelib ketdi. Hava. Magazinni kattaytirib boshlab. Ulg'aytirdik, assortimentlarni ham ko'paytirdik inang. Xudo Assortiment xohlasa. ham juda katta. Hava, Kelsang уже qaysi birini tanlarini bilmay qolasan buni. Xudo xohlasa, shu obunachilarga shu bir yan chetdan boshlayversak, Так, Sardara. hozir данный момент уже сезонный narsa, konditsionerdan boshlayverdik. Hava. Yine konditsionerlarimizdan ham assortimentlari ko'p, obunachilar. Oh, Kolonni ko'p. Modellari bor, devorda turadigan xillari bor, inang, Sardara. Ha. Endi Ega, Xudo xohlasa aksiyani zo'rini konditsionerlarga qo'yib beramiz, Sardara. Oh, O'ktam qani? Texnodan istalgan bir dana konditsionerni xarid qilib oladilar. Oh. Любой ni. Nenang Sardara. Nima deydi? Skuter подарка. Skuter подарка sini. Ey, молодец, ey, lekin. Ham dallayni bolalarini, aqtiqlari azati bayda beradi skuterni. Aynan. Oh. Elektroskuter, do'stlar, Hava. подарка. Подарка sovg'asini qilib beriladi. Доставка установка xizmatlari ichida Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab konditsioneringizni доставка установка lar qilib beriladi. Sovg'asini zo'ridan skuter qo'shib beriladi. Ana kerak bo'lsa. Bonusini, подарка sini. Gap yo'q. Skuteringiz ham eng zo'ri, eng ajoyibi, mijigar pultlari. Pultlar ham Mana, bor. Pultlar ham bor. Mijigarlari. Ana. O. Yana дальний ближний 3 xil скорость i bor. 50, 55 tezligiga chiqadi, obunachilar. E, Uchib молодец, yuraverasizlar, lekin. shuplab olib. Zo'r vajinang. Popshakdan yuriydi bu inang, Sardor. Popshakdan yuraveradi? Ava, velosipedda tipamay deyaveradi bu. Zaryadkasi tugab qolsa ketaveramiz, a? Ava, popshakda Aylantirib. bosib, ava, pedalda bosib Voy, haydaveradi-da. Shuni. Zo'r ekan, universal. So'nggi chiqqandan eng full pozitsiyasidan obunachilara. Plus buning ham ichida zaryadchiki, kaskasi, jaketi, bularning ham sovg'asi bor. O, buning ham sovg'asi bor. Buning ham sovg'asi bor. Voy, Podarkining podarkisi bor Podarkining ham obunachilarimizga. Podarkasi bor deysiz. Sovg'asini. Gap yo'q. Shuningdek, konsertlarimiz endi bularni Sardor ham misol uchun inang Shuvaki demang, Citronic, Artel, Immer, Zifler, inang Samsung misol uchun istalgan birisini xarid qiladilar, farqi yo'q. Misol Farqi uchun 18lik olamlar, 24likmi, 30likmi, 48likmi, ya to'yxonalarga qo'yadi ondan olsalar ham Farqi skuteri yo'q. bor. Bir skuter beraverasizlar. Bir skuterini beramiz. Plus baraban ham aylantiradilar. O, baraban ham bormi? Plus barabani, dostavkasi, установкасы hammasi ichida bo'ladi. Komplekt Gap yo'q, bo'ladi. Baraban ham bor deydi. Baraban super baraban. Mana bir ko'rsatmaylik. Barabandan necha podarkalar bor? Keling, yana ko'rsataman. Baraban super подарки. Enang. Telefon boylab qo'yibdilar buni enang. Avval so'ngida aylantiradilar. Barabanda enang Telefon telefon bor ekan. iPhone 15. Plus холодильник, televizor 43lik. Gap yo'q. Kuller, enang gaz plitasi, termopod, ventilyator, konditsioner, мясорубки, сокожималки, hammasi bor. Ya, katta narsalar bor ekan bu yerda. Avan, hammasi katta подарки lar turibdi. Bir dana skuteri barabandan sovg'asi, dostavka, установка sini qilib beramiz. Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab. Necha подарка bo'lib ketdi? Skuter подарка. Bundan Plus ham подарка. barabani. Установка si, доставка si. Ava. Hozir установка si ham 300-400 bo'lib turgan chiqar menimcha Ava. konditsionerlarni. 250, 300, shuningdek kattalari 400, 500 bilan qurib beradi. Shu бесплатный. Sizni obunachilaringizlar shu layk bosib, obuna bo'lib kelasizlar, xudo xolasa. Shuningdek. Endi konsertlarimizni misol uchun aytib o'tdik bularni. Gez klientlaringiz xudo xolasa shu obunachilarimiz kelsa, o'zlarimiz tushuntirib, ko'rsatib, qaysidan ma'qul bo'lsa, xudo xolasa Saylab olaveradi. Ava, самый главный shu joyingizni размер ini o'lchab kelinglar, nechaga nechaligini shunga qarab o'zlarimiz ajoyibından so'nggi chiqqandan beramiz. Shu batda televizorlarimizni Televizorlarning ko'rsatib подарка bor. ketaveramiz. Necha so'mdan boshlanadi bular? Bular endi Sardor misol uchun yuqoridagilar bir rollik ekan ko'rib turalaringiz. Samsung, LG, Artel misol uchun Shuaki turlari ko'p. Endi istalgan bir misol uchun bir rollik televizordan xarid qilib oladilar, farqi yo'q. Narxlari shu 2 million 500, 2 million 600, 2 million 800. Modeline qarab. Hava, ketaveradi. 2,5 million so'mdan 4 million so'mgacha bo'lgan istalgan bir dana televizorni xarid qilib olasizlar. Obunachilar. Siz obunachilaringiz layk bosib obuna bo'lib keladi, zo'ridan bir пылесос beriladi. O, yaxshi. Undan tashqari сокожималки si, мясорубки si, chayniki, baring yaxshi, sizni obunachilaringiz aytib kelsa, shu Beruniy 24 dan keldim, ko'rib desa, bir pichoq to'plamini ham qo'shamiz. Antennasini, krashtenasini, barabandan, super barabandan sovg'asini доставка sini qilib beramiz. Shabbos Ofiydan Ikkinchi ko'ra. kanaldan. Hava, layk bosib obuna bo'lib kelganlaringiz uchun xudo xolasa shu aytib o'tilgan barcha sovg'angizni ichida qo'shib beriladi. Gap yo'q, necha dona подарок bo'lib ketdi u? Ha, bir plus 10 dona aksiyasi 10 dona bor. bo'lib ketdi u. Bir plus 10 dona xudo xolasa. Gap yo'q lekin. Yana bu yerda 1.50lik, 1.30lik olaman deb yurgan obunachilar, katta zalima qo'yaman deb niyatlab yurgan bo'lsangizlar, bular скидка bo'lib turibdi televizorlarda hozir. В общем, bo'lmagan hali buningda aksiya. 1.50lik, 1.30lik televizorlarimiz Sardara Smart, Android, Webos deydi turlari ko'p. Narxlari shu misol uchun 4 million 800, 4 900, 5,5, 6,5, tab 7,5 gacha bor. Ketaveradi. Ava, 1.30lik размер dagilar. Endi bularni oladigan bo'lsangizlar, obunachilar katta televizorlar, bir dana zo'ridan kirmashin подарка sini. Nechalikka endi u? 50, 55, 65 dyuymdagi televizorni xarid qilib oladi. Bir kirmashin beramiz. Kirmashin подарка. Kirmashin. E, gap Plus yo'q ey. yanında bir dana духовка si, O, духовка si ham bor. духовка, сокожималки si, pichoq to'plami, chayniki. Sizni kanalingizga obuna bo'lib kelsalar, bir dana yanında zo'ridan termizni ham qo'shib beramiz. Televizorda mod berib ko'rguncha. Plus baraban ham qo'shamiz Voy, hali. Baraban ham bormi? Baraban ham qo'shamiz. Voy, voy. Barabandan ham sovg'asini beramiz. etding buni. Barabanni ko'rib o'tdinglar. Ichida ana iPhone 15 telefoni, холодильник, konditsioner, televizorlari bor ichida. Shuningdek. Endi bundan ham katta televizor olaman deb yurganlar bo'ladi-ku. Ava. Bundan ham Klientlarimizning kattasi ichida. 75lik, 95lik, Ha, 98likmi? Ava. Yana 75, 85 plus 100 lik televizorlarni xarid qilib olasizlar. O'ktam Texnodan. Sovg'asini do'stlar bir televizor. Televizorga televizor qo'shib beradi. Televizorga televizor. Televizorga televizor. Nechalik qo'shib beramiz endi? 1.30lik eng kattasini. Aynan. 1.30lik. 1.30lik. Smart Android so'nggi chiqqandan ina. 50lik подарка. Ava. 75likka. 75 olasizmi? 85 bo'ladimi? 98lik bo'ladimi? 100lik bo'ladimi? Bir Ketdi. Televizor подарка. Bir televizorga bir televizor. Televizor. Zalga qo'ysa, hamona kichikroq bir ayvonchasini Ova. qo'yib qo'yaveradi. Ova, Mayli. gap yo'q lekin. Plus baring yaxshi, baraban ham to'laydilar shuning ichida. Baraban Barabandan ham bor. sovg'asi Barabanda bor. televizor bor ekan bu. Barabanda Televizor bo'lsa chiqmasa ish jup etib beramiz, xudo xolasa. Ikkisini qo'shib beramiz, xudo xolasa. Nasib Gap etsa. yo'q, gap yo'q. Antenasi, krashtenasi ichida Sardor, komplekt. Ha. Ikkisining ham. Yaxshi. Подарка ning ham krashteni bor. Baraban sovg'asi bor. Установка si bor. Gap yo'q. Komplekt. Yana do'stlar, 3 televizorli bo'lib qolishingiz mumkin. Ha, barabandan bir televizorlar menda ichida подарка lar bor. Ava, endi televizorimiz to'g'risi, nima deydi, hozir aksiya bo'lib turgandan keyin yetishtira olmay turibmiz. Sardor, yana o'rnalar ham ko'rib turibsiz. Ha, ochiq yotibdi Ha, ko'p ochga yotibdi-da, shu klientlarni o'zine shu yerdan упаковка lab o'zlari bilan berib turibmiz-da. Ochib Shuningdek. qo'yib o'tirmay deysanmi? Ava. Gap yo'q. Yana bu yerda ham televizorlarimiz ko'p. LG, Samsung, Artel, Soner, istalgan turidan bor. Ava. Yana kichkinalarni ham aytib o'taverik, 82lardan ko'pchilik so'raydi. Bularning narxlari 1 million 200 ming so'mdan boshlanadi. Eng arzoni. Eng arzoni. 2 million so'mgacha bor. Shuningdek obunachilar. Ha. Bularning ham aksiyalari bor. Antenasi, krashtenasi, chayniki, termosi, 5 tana подарка si bor. 5 tana 5 tana подарка. подарка si bor. Bir televizor olasiz. O'zi 1 5 million 200 подарка. bo'lsa. Plus 5 O'ng'ada- tana подарка si bor yanında. Gap Shuningdek, yo'q. подарка lari bor. Endi televizorlarni aytib o'tdik, Havo. xudo xolasa. Yana pol avtomatlarimiz. Pol avtomatlar necha kilolar bor? Necha so'mdan boshlanadi bular? Pol avtomatlar shu 6 kilodan boshlanadi. Narxlari shu 1 million so'mdan boshlanadi. 1 million so'mdan. Tab 2 million 600 gacha bor. Yaxshi. Endi bularning 10 kilogacha ichida deysan. havo 8 kilolik, 10 kilo, 12 kilo, 15 kilo ketaveradi. Har turidan bor. Ichi temir qiyillari bor. Yelim Temir, qiyillari bor. нержавейка. Нержавейка bo'ladi. Yaxshi. Bu yoni yuvadi yana. Bu yoni Bu yoni qo'shib siqadi. beradi. Suv, soda saylamaydi bular. Yuvaveradi. Yana. Bularning shu 1 million 300, 1,5, 1 million 700 har turi bor. Endi Vektam Texnodan bir dana pol avtomat xarid qilib oladilar. Yanında zo'ridan bir dana utukini beramiz. Сушилка sini beramiz. Bir chaynikini, barabandan sovg'asini sizni kanalingizga obuna bo'lib kelsalar, bir dana termoz ham qo'shib beramiz. 5 подарка. Bir plus 5 dana подарка si bor. Daling доставка sini ham qilib beramiz. Xorazm, Qoraqalpoq territoriyasini бесплатный. Yetkazib beramiz obunachilaringizga. Tab морозильник lar ham ko'p ekan bu sizlarda. Морозильник lar ham xil-xili bor ining. Bularimiz морозильник lar 2 million 800 ming so'mdan boshlanadi. 2 million 800. Домашний- Qaysi eng arzoni? Ine. Домашний xillari bor-ku. Ova. Uyga ish foyda 2 million 800 ishlatadi. shular. 2 million 800, 3,5, 4,5 ketaveradi. Shishalar bor ining 5,5, 6,5, tab 10 million so'mgacha bor. Har turidan. Bular endi mana nelarada bu Sardor? Ha, Magazinchilar мороженое nelarni qo'yadi-ku. Suv, bu shularga da bu katta. Ova. Reklamni bo'lib turadi, ko'rinib. Shu magazinchi opa singillarimiz, og'a ukalarimiz uchun shularni ham inang har xil assortimentdan olib kelib qo'yibmiz shular uchun inang. Bularni морозильник olsangizlar ham obunachilar. Bir мясорубки, bir сокожималка si, Kukmari kazani, chayniki, plus super baraban, доставка установка si. Mo. Bir plus 7 dana aksiyasi bo'lib Gap turibdi. yo'q lekin. Obunachilar. Cho'tka ekan bu. Морозильник ning o'zini. Ha. Yana сетка larning ham turlari inang, misol uchun 6 сетка lisi bor, 3 сетка li bor, 5 сетка lisi bor, litri bor. Kelsalar o'zlarimiz ko'rsatib tushuntirib beramiz. Bizada onlayn savdo ham mavjud. Misol Onlayn endi savdo. Musofirda yurganlar bo'ladi, og'a ukalarimiz, opa singillarimiz WhatsAppdan, Telegramdan ursalar, video isbdan ko'rsatib, tushuntirib, qaysidan ma'qul bo'lsa, доставка sini qilib beramiz uyine. Ha, Shuningdek, yaxshi. Доставка si bor. Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab yetkazib turibmiz. Gaz plitalarga kelsak. Gaz plitalarimiz inang 6 ko'zli, 5 ko'zli bularimiz. Baholari kattalari-ku bu. Ava. 4,5 million so'mdan boshlanadi kattalari. Tab 7,5gacha bor. Ketaveradi. Ha, Sardor, 7,5 hamma milliongacha. turidan bor. Turlari ko'p. Ha. Yana bu yerda 4 ko'zlari bor. Kichkinalarni ayt, necha so'mdan boshlanadi? Bularning shu 1 million 800, 1 million 900 boshlanish narxlari. Tab bular ham modeli ko'p. 4,5 5 million so'mgacha bor. Eng yaxshisi. Ha, lyukslari, full pozitsiyalari. Gaz plitalarni bizada istalgan birisini xarid qilib olasizlar. Misol uchun qora bo'lsin, серый bo'lsin, oq bo'lsin, ranginda pul o'ynamaydi Sardor. Shuningdek. Endi har xil rangi bor, har xil modeli bor. Bir ko'zi tokda, uch ko'zi gazda yana dollar ham bor. Turlari ko'p. Obunachilar. Modellari ko'p. Endilikda O'ktam Texnodan bir dana gaz plita xarid qilib olasizlar. Istalgan birisini, farqi yo'q. Любой ni olasizlar. O'zingizga xohlaganingizdan zo'ridan Kukmari qazoni. Qazoni. Plus topasi. Plus inang chayniki. Plus Beruniy. Obuna bo'lib kelsangizlar, xudo xohlasa, yonida yana bir dana kasa набор ini ham qo'shdik. Kasami bu? Avan. Kasa Kasa набор ham набор. Bor. Komplekt bu, obunachilar. Bir gaz plitaga qarang, bir xo'jalikni vaji bitib turibdi. 4 подарка si bor ekan. Bunda. Qozoni, chayniki, topasi, kasasining bu nelari, набор i inang. Hamma o'zi ichida. Komplekt. Istalgan birsini. Aksiyasi shuningdek. Доставка, установка lar qilib beriladi, xudo xohlasa. Shuningdek bo'ladi yana. Bularni ham aytib o'tdik gaz plitalarimizdan, xudo xohlasa. Mikrovolnovkalar ham aytib ekanda shu. Mikrovolnovka, духовка lar inang bu yoqda. Духовка lar. Духовка larimiz bular inang har turi bor. Bu chaynak qo'yadigan, ovqat pishiradigan. Ha, pechka. Pechka, shuningdek. Духовка larimiz yana kichkinalar 36, 42, 50 litr turlari ko'p. Bularimizni narxlari shu 650, 600 ming so'mdan boshlanadi, 1,5 million so'mgacha духовка lar bor. Mikrovolnovka larimiz inang 850 ming so'mdan boshlanadi, obunachilar. Ova. Ta Qaygacha? 2 million so'm 500, 2 million so'mgacha bor. Shuningdek, modeli ko'p. LG, yine Artel, Samsung misol uchunda turlari ko'p. Immer, Zifler, Rulus har xil modellaridan bor. Assortiment ko'p. Gap yo'q. Ularni olsangiz ham ko'rib ketmaysiz. Zo'ridan bir dana LG kompaniyanikidan, Samsung kompaniyanikidan сокожималка si bor. Сокожималка подарка. Ha, Quruq ketmaydilar deysanmi? Havo quri ketmaydi. Сок, olma, gashir nalarni chiqarib, hamdalli сок ini ichib o'tiradilar. Aristonlar ham bor ekan sizlarda. Aristonlar ham bor endi. Aristonlar ham kutdi bilan. Shu 30 litrdan boshlanadi, to 150 litracha bor. Bularning narxlari 1 million 100 dan boshlanadi. 2 million so'mgacha bor aristonlar. Obunachilar. Ha, kelaverasizlar. Ebeda mina настольный gazlarimiz Настольный bor. Gazlar bor ekan. Mebelchi. Necha so'mdan boshlanadi bular? Bularimiz 1 million so'mdan boshlanadi, мебельный lari. Bu yandan bor yana gaz plitalarimiz. Yana. Aynen. To'rtlisi bor, Assortimenti uchli, katta deysan-ku. aynen. Har turli assortimenti bor. Aynen. Modeli ko'p. Духовка lari bor, aynen o'zini. Мебельный. Посудомоечный mashinalari bor. Посудоятолlar ham bu Kabi komplekt. Galillar ish qilmadi, yo'q qaradilar aynen. Gaz plitalarni istalgan birsini xarid qilib oladilar. Настольный, мебельный. Bularga ham shu aytib o'tdik-ku. Ko'pvari qozoni, chayniki, ya nasi, kasa набор i hamma o'zi ichida. Komplekt. Bularga ham shunday aksiya ketdi ana. Ana. Shuningdek. Xudo xohlasa. Yana bu yoqda холодильник larimiz. Kichkina холодильник lar necha so'mdan boshlanadi? Kichkinalari yine офисный холодильник lar muzxonasi ichida bo'ladi. Aynen. Bular ham yomon emas. Bularning narxlari 2 million 300, 2 million 500 yine narxlar. O'rtachalarida bular, средний. Ketaveradi 3,5, 4,5 yine. 5,5, 6,5 har turi bor yine obunachilar. Yana Samsunglar, misoli LG'lar hamma turidan bor. Usti морозильник, tegi холодильник bo'ladi yana Samsung kompaniyaniki. Воздушный. Original мировой brendlardan zo'r холодильник bo'ladi. Yana premium kompaniyalarimiz bor. Artel bor yana. Ferrela bor. Shvakilarimiz bor yana. Turlari ko'p. Yana Artellarimiz. Usti морозильник, tegi холодильник bo'ladi yana. Sifati zo'r. Past tokdan ish beradi, tok saylamaydi. Endi Vektam Texnoda, obunachilar, farqi yo'q. 2,5 million so'mdan tutib top 6 million so'mgacha bo'lgan холодильник ni xarid qilib olsalar, Sardara. Yanında yine zo'ridan bir dana kokmari tapasi, yanında yine кастрюлька si, kokmarining qozoni, plus sizni kanalingizga obuna bo'lib, like bosib, Beruniy TVdan ko'rib keldim desa, yana bir dana духовка sini ham xudo xohlasa qo'shib beriladi. Ha, 4 подарка bo'ldi. Plus baraban ham aylantiradi. Baraban ham bor. Besh Barabandan подарка. Sovg'asi ham bor. Dastlabki установка lar ichida bo'ladi. Ha. Shuningdek. Bu yoqda katta холодильник so'raganlarimiz uchun bu yoqda ulug'roq modellar yine. Yine obunachilar. Ey, bu ne bu? Ey? Подарка ham emas buni. Havo emas. Холодильник dan ham belad qilib, ey. Потолок qachon Klientlaringizga bu? shu. Hammasi Ko'paysa turibdi klientlaringizga. buni. Shuningdek. Yine obunachilar. Necha bu подарка sini sana qara buni? Ko'rib turibsizlar, yine meni bo'yimdan ham balandda turibdi. Bu холодильник ekanmi bu? Холодильник lardan ham bo'yindan balandda turibdi. Холодильник mi? Hava. O'ktam Texnodan, obunachilar, yine katta холодильник larimiz 6 million so'mdan yuqori bo'lgan barcha холодильник larni xarid qilib olasizlar. Qarang, obunachilar. Yana bu yerda духовка, пылесос, сокожималка si, chayniki, chopperi, кастрюлька si, tepali, limon chayniki, termizi, ha, baring yaxshi pichoq набор i, kasa набор i. Kasasi ham bor. Baraban sovg'asi bor. Baraban ham bor Доставка hali. Установка si bor. Bundan ortiq nima kerak endi sizlar, obunachilar? Aynen. Bir ro'zg'orning hamma o'zi berilib turibdi. Hamma o'zi. Chaynikidan tortib kosasinacha berilib turibdi obunachilar. Bir ro'zg'orni Холодильник to'ldirib ketsa bo'ladi ekan ichini. Ha, komplekt. Yo'q. Холодильник larimizni yana bir ko'rsatib beramiz. Avangard, Loretto, Brusa har xildan bor ekan. Avalon, Samsung, Avalon Indesit, deganlar, Samsung. Enang turlari ko'p. Indesit. Technola, Immer, Zifler enang. Har xil modellari bor. Yana LGlar bor, misol uchun. Pozislar bor enang. Pozis. Российский холодильник lar Zifler. enang. Assortimentdan muammo bo'lishi mumkin emas, obunachilar. Tiyi морозильник, yuqori холодильник bo'ladi enang. Pozis kompaniyaniki. Sifati zo'r. Yana LG misol uchun. Enang Indesit, bu ham zo'r холодильник, Indesitlar enang. Tiyi морозильник bo'ladi, yuqori холодильник bo'ladi, yani ko'rib turganingiz. Качество si zo'r. Endi shu холодильник laringiz misol uchun bahosi 7,5, 7 million 200 sotiladi. Sardara, sizni kanalingizdan ko'rib kelsalar 6 million 600. Plus 6 million 600. ya ko'rsatib o'tgan meni bo'yimdan ham baland bo'lib turgan sovg'alar komplekt ichida. Qaysi narsalar ham farqi yo'q. Shuningdek, любой Bu istalgan подарка lar bo'lsa. ham bir 3 million so'mlik bor o'xshaydi Ha, menimcha. bundan ham ziyod bu, Sardara. Barabandan ham bir televizor tushib qolsa, xudo xolasa, O'tib ketasizlar вообще. Skuter tushami, televizor tushami, холодильник tushami, baxti endi. Omadi, nasibasida bor. Omad sinab ko'raverasizlar. Ava, yo endi meni uyimda misol uchun bu vajlarimiz bor desa, almashtirib Sardara zo'ridan bir gaz plita ya bo'lmasa bir avtomat kir yuvish mashinasi Berishlaringiz ham mumkin. Berishimiz mumkin. Yaxshi. Almashtirib olish Mo mayda ichida kerak emas, mo bu iriroq narsalar desa. Imkoniyatlari bor. Yo'q. Shuningdek. Keyin yangilikdan ham zo'ri, O'ktam Texnoda misol uchun qalasangizlar do'stlar, avvalgi safarlarda bir pasport, bir plastik evazidan bitta texnika olib turadilar. Endilikda bir pasportni o'zi bilan kelib turib, istalgan bir maishiy texnika olib ketaveradi. Bir Nechi pasport bo'ladi u? evazini. Misol uchun, любой bir холодильник olasiz. Endi bo'lib beray asosida bo'ladi. 3 oyga, 6 oyga, 1 yilgacha bo'lib to'laysizlar obunachilar. O'z narxini 1 yilgacha bo'lib to'laysizlar. Shuningdek. Masalan, 7 million bo'lsa, 7 millionda 12 oyga bo'lib beramiz, ha? Ava, shuningdek. Plus aning aksiyalari, доставка lari Подарка sini ham berasizlarmi? Beramiz. Yaxshi. Barabandan ham sovg'asini beramiz. Подарка si ham bor ekan, ha? Bo'lib to'lasangizlar bo'ladi. Endi shularni obunachilarimizni o'ylagan holdada, hozir ko'pchilik endi o'risdan pul soladi, kazakdan pul soladi, ya yetishmayjaki bo'lsa, bo'lib to'layveradi. Bir pasport bilan kelib olib ketsa bo'ladi. Va yangilikni ham zo'ri. Bu bir холодильник emas, istalgan misol uchun konditsioner, gaz plita olasizmi, misol uchun televizor bo'ladimi, uyingizga nima kerak bo'lsa, bir pasport evazini olib ketsalar bo'ladi. Shuningdek. Доставка nelar qilib beriladi, xudo xolasa. Shunday bo'ladi. Tushunarli bo'ldi. Endi avtomatlarga kelsak, kir Avtomatlarimizni ham ko'rsatib beraveramiz, inan, keling. Kir mashinalar. Yana sizni obunachilaringizga Sardora bir yan chetdan tanishtirib boraveramiz, xudo xolasa. Yana kir mashinalarimiz obunachilar 6 kilodan boshlanadi, 10 kilogacha bor. Misol uchun yana Artel, Loretto, yana bu yerda LG misol uchun. Original брендовый narsalar yana. 9 kilolik invertor motor, паровой funksiyalari bor, barabanlar ham qalin ishlangan yana. Sifati zo'r. 6 kiloligi bor, 9, 10 har turi bor. O'ktam Texnoda obunachilar farq yo'q. 3,5 million so'mdan boshlanadi kir yuvish mashinalarimiz. Tap 9,5 10 million so'mgacha avtomatning modellari bor. Obunachilar LG, Samsung, Media, Loretto, yana TCL. Toza xillar bor ekan. Ha, toza modellari, har tur modelidan bor. Vesta, Samsung. Mana 3 qatorni da потолок sizni obunachilaringiz uchun yuborib qo'yibmiz shuni xudo xolasa. O'ktam Texnodan obunachilaringiz istalganini oladi. Misol uchun 8 kilolik bo'lsin, 6 kilolik bo'lsin, umuman farqi yo'q. 4,5 millionlik oladimi, 5,5likmi, 6,5likmi? Bir духовка si, пылесос i, сокожималка si, chayniki, chopperi, kasa to'plami, layk bosib kelsangizlar, pichoq набор i, barabandan sovg'asi bor obunachilaringizga. O, yana baraban ham bor. Ha, baring yaxshi, sizni kanalingizni aytib kelsanglar, ine. Hukmari topar. Ha, kanalni Bonusini. Atini aytib kelinglar. Kanalni atini olib, bu sovg'alarni olib bo'lgandan keyin men Beruniyning kanalidan ko'rib keldim desangiz, yine Hukmari topasindan aksiyasini Bor, qo'shib bir olib 200-300 so'm ketasizlar. turadi ekan. Ha, Hukmari topa originalidan. Ana ketdi aksiya xudo xolasa. Shuni. Gap yo'q lekin zo'r aksiyalar bo'ldi. Bularni ham tushuntirib, ko'rsatib o'tdik, xudo xolasa. Hammasini naqd pul va bo'lib berar asosida bersak Ava, bo'ladi, ha? Xolasangizlar наличный, xolasangizlar bo'lib beray asosida olasizlar. Bir pasport evazini obunachilar. Bir Yetmaganini 3 oyga, 6 oyga, 1 yilgacha xudo xolasa Bo'lib to'lasa bo'ladi. Bo'lib to'lasangizlar bo'ladi. Gap yo'q. Ana. Bu yandan nelarimiz bor? Buni ham bir aytib beramizmi? Yo'q boyina. Koloniya konditsioner so'raydi-ku Koloniyalar obunachilar. necha so'mdan boshlanadi bular? Koloniyalarimiz baholari 9,5 dan boshlanadi obunachilar. 16,5 gacha bor, bu yandan bor. Ko'radi. Bunchalik bular kichkinalari. 24lik. 24 dan boshlanadi va kolonnalar. 24, 30lik. 18liklar yo'q shar buning, ha? 18lik ham bor. 18lik ham Bor, 18 ham bor. Keyin 48ligi bor. To'yxonalarda. Nechada ishlaydi ular? 220 mi, 380 mi bular? 220. 220 da ishlaydi. Bular Yaxshi. 380. Bular 380. Ha, Ha, bor. Shuning. Gap yo'q. Koloniyalarimiz obunachilar 9,5 dan boshlanadi narxlari, tap ketaveradi. 16,5 gacha bor. O'ktam Texnodan bir dana konsent xarid qilib olasizlar. Xohlasangizlar koloniya, xohlasangizlar devorda turadi ondan. Plus yana ko'rsatib o'tdik-ku. Skuter. Skuter. Adresni o'zing ham bir tushuntirib ber. Chiroyli. Adresimiz To'rtko'l bozori. To'rtko'l buyum bozorining oldinda, bu yandan Beruniy, Nukus tarafdan kelaverishingizda Urganch, To'rtko'lning masjidi bor. Masjiddan o'tgandan keyin svetoforning yanında. O'ktam Texno deb o'zi yotib yozib qo'yibdi. Yo'lni bo'yida. Yo'lning bo'yida. Bizning ikki filialimiz bor, obunachilar. Birisi bozorning oldinda, birisi yana bir magazinimiz bor. Nerede Hozir u? Ulug'bog' svetofordan 100 metr o'tsangiz o'ng qo'lingizda. O'ktam Texno, u ikki etaj magazin u. Ova. Bu bir etaj bo'ladi. Shuningdek. Xudo xolasa videomiz bugun qo'yilami, ertaga qo'yilami, shu aytib o'tilgan aksiyalarimiz amal qiladi. Ha, Obunachilar. молодец, gap yo'q. Shuningdek. Shu videoni ko'rib kelaverasizlar xudo xolasa. Mana do'stlar, kelaverasizlar, kanalni otini aytib kelinglar. Shu Beruniy kanalidan ko'rib keldik desangizlar, отдельный подарка si bor Ha. ekan. Hammangizni O'ktam Texnoda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Xudo xolasa, sog'liqda ko'rishguncha deydi-ku. Ova, Like bosib Ha, kelinglar. bor. Asa sizga ham rahmat. Rahmat katta, Obunachilar aynan shunday aytib xalqning xizmatidan charchamang siz ham. Hammani Sizlar ham yangiliklarni charchamanglar. avval ko'rsatib yuribsizlar. Sizlar ham yangilik qilishda davom etinglar. Ha, bor. Xudo Sog' bo'ling, salomat. omon bo'ling. Yaxshi.